Loyihamizni ko'pchilikka yetib borishida bizga yelkadosh bo'ling. Ko'rsatuvni do'stlaringizga, yaqinlaringizga tavsiya eting. YouTube algoritmiga muvofiq izohlar va layklar videoni ko'pchilikka yetib borishida xizmat qiladi. Biz loyihamizni ko'pchilikka yetib borishini istaymiz. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam tush ko'rdilar. Tushida ikkita farishta yetalab olib ketdi. Qabrda azoblanayotgan ayrim kishilarning holatini ko'rsatishdi. Bir odam yerda yotar edi. Shalqamchi yotgan. Yonboshida yana bir odam bor, qo'lida temirdan bo'lgan siqi bor. Haligi yerda yotgan odamni yonboshlatib turib, og'ziga tiqib, yirtib qulog'iga choboradi. Yana siqni chiqarib turib, ko'ziga tiqib turib, yonboshgacha yirtadi. So'ngra ikkinchi yonboshiga yonboshlatadi. Xuddi shu ishni chop tomonida takrorlaydi. Avval og'zini yirtib qulog'iga choboradi, keyin ko'ziga tiqib, ko'zini yirtib yonboshiga choboradi. İkinci tomonini yirtib azolab oborguncha birinchi tomon butib qoladi, bu tomonni yotkizib shu ishni takrorlaydi. Farishtalardan so'radi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Bu kim? Bu nima sababdan bunday bo'ldi? Qiyomatgacha shu azobni ko'radi. Bu shunday bir yolg'onchiki, yolg'onni gapirib, yolg'on bilan ufqni to'ldirgan edi. Mana shu joyini ozgina gaplashamiz. Yolg'onchi edi. Shuylamas, ufqni to'ldirardi. Nima degani? Avvalgi zamonlarda bir odam bir majlisda bitta yolg'on gapni gapirsa, shu majlisda tugaradi. Ja bo'lsa bitta ikkita odam eshitadi, ertasi kuni yo'q bo'ladi. Ammo hozirgi kunda qo'limizdagi telefon apparatlarimiz bilan bizga bitta yolg'on xabar kelsa, siz uni to'g'ri noto'g'riga bilmaysiz, sizga keldi, siz ham 70 ta odam bor guruhingizda bitta jo'natasiz. U 70 taning 70 ta odam bor tarqatdingiz, ufq to'ldimi? Sizni kechirmasdan yolg'on gapni tarqatganingiz butun ufqni to'ldirib tashladi. Dunyoda nariga burchiga ham bordi. Sizga kerakmi shu xabarni tarqatishlik? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlar, kishi eshitganki gapini ko'tarib yuraverishligi yolg'onchi ekanligi yetarli dalil. Qaytarib aytaman, kishi eshitganki gapini yetkizgan ekanligi tekshirib-tekshirmasdan ko'tarib yurganligi yolg'onchiligiga dalil. Qo'lingizdagi narsaga yaxshi xabar ham keladi. Yomon xabar ham keladi. Tarqatavorasizlarda. Nimaga shu bekarga o'ylab ko'rganmisizlar? Prilojeniya o'zi ham bekarga, uni ishlatish ham bekarga. Nimaga o'ylab ko'rganmisizlar? Nimaga somordagi osh bekarga emas? Nimaga hamma yo'q pulligu, nimaga bular bepul? Musulmonlar o'rtasida fahsh munkar yoshlikka juda ham yaxshi asbob. Ha, yaxshilik ishlatsa ham bo'l, lekin yomonlikka ko'proq ishlayapti. Chunki yolg'on chiqib tashlayotgan narsa, ulardan bittasi mana shu qo'limizdagi telefon bo'ladi. Demak, birodarlar, bitta yolg'on gapni eshitadi, yana tarqatadi, shu bilan ufqni to'ldiradi. Endi telekompaniyalarchi? Yangilik tarqatadigan telekompaniyalar. Yolg'on xabarni tarqatganda ular ham ufqni yolg'onga to'ldirmayaptimi? Endi ikkinchi, siz yolg'onni tarqatib bo'lganingizdan keyin noto'g'ri edi bu, adashibsiz deb turib, keyin bu xabar yolg'on ekan deb keyin xabar tarqatsangiz ham endi kech bo'ldi. Odamlar falonchini manandaqa ekan deb o'ylab bo'ldi o'sha. To'g'rimi? Umrini oxirigacha oqlanib o'tib ketadi. Siz tarqatgan yolg'on tufayli. Eng katta yolg'on Alloh azza va jallaga qilingan yolg'on. Va yawmal qiyamati taral ladina kazabu ala Allohi wujuhuhum muswadda alaysa fi jahannama mathwan lil mutakabbirin. Eng katta yolg'on Allohga sha'niga yolg'on gapirishdir. Qiyomat kunida Alloh sha'niga yolg'on so'zlagan kimsalarning yuzlari qora holda ko'rilsiz. Yo jahannamda mutakabbir kimsalar uchun joy yo'qmi? Eng katta yolg'on Allohning sha'niga yolg'on gapirishdir. Undan keyingi katta yolg'on Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning sha'niga yolg'on gapirishdir. Rasululloh aytganlar: "La takzibu alayya." Meni sha'nimga yolg'on gapirmanglar. Man kadaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Kim meni gapirmagan gapimni payg'ambar gapirdi deb gapirsa, meni sha'nimga yolg'on gapirsa, jahannamning to'risidan joyini tanlab olsin.